Assalomu alaykum hammaga. Mana istoriyalarda qo'yib borayotgan Captiva to'rimiz tayyor bo'ldi. Bu mashinada asosan qilingan ish salonda bo'lgan. Prosta diskani restoratsiya qildirib keldilar, aka. Vida lekin vaqti dodda turgani uchun ustini ham bitta olib. Apornilari axlajda sportivniy qo'ydirilgan, ko'rayotgan bo'lsangiz. Oldi i orqasi ham mana axlajda bo'lgan. Sportivniy variantga o'tib o'zi Captiva to'rimiz labiroq bilsanglar. Bunaq qilgandan keyin chem o'zinikiga qaraganda yaxshi bo'ladi, xudo xolisi. Hop, biz bu mashinani asosiy qilib bergan narsamiz salon qismi. Mashina polni shumizolyatsiya bo'ldi. Shu ikki qavatli shumizolyatsiya bo'ldi. I salon qismida patolog, obshivka, tarpetka, rul i akoprint detallarini hammasini qilberganmiz. Obshivkani tepa qismi, o'rta qismi, i qo'l qo'yadigan joyini ekokojadan qilib berganmiz. Shu sifatli material i akoprintni yog'och teksturada akoprintni qilib berganmiz. Uni ko'taradigan filchatlari xrom bo'lgan. Chetlarini qora glansli qilib berganmiz i obshivka podsvetki tegi Mercedes'deki podsvetki qilib olganmiz. Oq rang sababi salon polni oq rang bo'lgani uchun podsvetkalarni oq rangda qilib berganmiz. Hop, poliklari bor edi. Hop, rul qo'yilgan. Rul ham anatomitski qilib, qo'lga udobniy qilib ishlangan. I e'tibor berasizlar. Hamma tilladan qilingan. Narxni aytmay qo'ya qolaman. Tilla bo'lgandan keyin qimmat bo'ladi. Estrochkalari jigarrang bo'lgan. Juda ham patvet tushgan akoprintligi. Tarpetkani tepa qismlari ko'rayotgan bo'lsangiz, strochkalari juda ham akkuratni bo'lgan. I patolo polni qora alikantara bo'lgan. Shamut material, koreyskiy alikantara deyishadi. Hop, rulli o'rtasi alikantarani originaldan bo'lgan. Sababi original alikantara ko'p ishlangan joyda uchib ketmaydi. Zavod o'zi 5 yil garantiya beradi. Xullas, mashina priyatni bo'lgan. Kimga shuna xizmat kerak bo'lsa, bemalol Tuning House'ga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Mashinaning akoprinti to'g'risida qisqacha sizlarga aytib o'tib ketaman. Qora Black Piano bilan taxta yog'och teksturadagi akoprintni aralashtirib qilib berganmiz. Mana shu liniya mundoq ketib, mana bu yoqdan imomnaqasi davom etib ketgan, rulli tepasi ham xuddi shunaqa yog'och teksturada bo'lgan. Qora Black Piano aralashtirganmiz. Rulli o'rtachasi i magnetofonni tepasi pasi imami skorusi usti. Imami chetidagi ikkita deflektorni ham Black Piano'da qilib berganmiz. Va xolisi mashinamiz idealni bo'lib zo'r chiqdi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol Tuning House'ga murojaat qilib yurasizlar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.